juda ta'siri katta ta'sir hammaga hozir. Ko'pcha bilet olganlar kimlar, biletni olib O'zbekistonga ketayotganlar kimlar, misol 650-700gacha chiqib ketdi. Hozir dalni momentda 580 bo'lib turibdi dollar. Turkiya o'ziga katta ta'sir qilyapti. Banklardan pul olish juda muammo bo'lyapti hozir o'zimizda. Kecha ham menga pul chiqardi, O'zbekistonda klientlar bor, bankadan olamiz dedik. O'chirib 80 talab odam o'chirib turibdi. Bugun kecha xohlaganicha pul berayotgandi, hozir bo'lsa bugun bordik bankiga 3000dan ko'p pul bermaymiz, bir kishiga chiqqan bo'lsa pulni otdi. Dollarni bermayapti. Oldin bemalol olsa bo'lardi. Oldin bemalol любой joyga borsangiz, nima deydi? Zolotoy koronaga kirsangiz bemalol olib ketardingiz. Hozir problema bo'lib qoldi bu ham. Mana siz aytingiz O'zbekistondagi mijozlaringiz pul yuborgandi deb. Siz qanday biznes bilan shug'ullanasiz? Bizaniki misol O'zbekiston klientlarimiz bor. O'shalarga misol mol olib, mol yuboramiz bu yerdan. Kiyim kechak, ya'ni tijorat. Endi hozir mana dollarning qimmatlashgani aksincha sizning ishingizga yaxshi emasmi? Dollar qanchalik qiymati katta bo'lsa, siz dollarda ish olib borsangiz kerak, to'g'rimi? Bizni ishlarga yaxshi bo'lganman, qolganlarga chi, bizda qolganlar ko'plar, misol 1500-1400 TL'ga ishlaydiganlar bor. Ularga zarar kelyapti. Misol oldingi vaqtda misol hisoblasa 400 dollar bo'lganda 1600 TL odam olgan 400 dollar olardi. Hozir misol 300 dollarga ham bormayapti. 250 dollarga to'g'ri kelyapti bu narsa. Ular shuni oshirishga endi dollarning qiymatiga qarab oshirishni so'rashdimi ish beruvchilardan masalan? Endi so'raganlar ham bo'lgan, so'ramaganlar ham bo'lgan. Hozir hamma joy kriz bo'ldi deb dollar ko'tarilib ketganiga misol hamma turklar ham o'zi qiynalib yuribdi, u yoqqa o'tib, bu yoqqa o'tib mol sotmaydi. Oldin TL'da mol olardik, lirada. Hozir dollarga qilib qo'ygan u narsani, dollarga chevirib qo'ydi misol. Ya'ni siz liraga olib, keyin dollarga sotardingiz, shundaymi? Ha, dollarga sotardik, xuddi shunday. Hozir endi mana dollarda qilib qo'ydi deyapsiz. Narxlari ancha farq qiladimi avvalgilardan mollarni? Ha, narxlar juda ko'tarilib ketdi. Misol, oldin 5 dollarga olgan narsangiz, hozir 8 dollarga olyapti. Misol, ko'ynak, oddiy misol, erkaklar ko'ynagi 5 dollarga olsangiz, hozir zamon oldin 5 dollardan olardik, misol 20 TL'dan. Hozir o'sha narsani 8 dollar qilib qo'ydi. TL'da sotish yo'qda hozir misol. Polroz dollarda sotyapti. Endi ularga turklarga bilingan, misol turklar hammasi dollar ko'tarilib ketdi, unaqa vohima hamma joyda. Sal ko'tarildi dedingiz, 5.8 ga. Lekin bir haftadan avvalgiga solishtirganda baribir 20% kam deyilyapti. Ha, to'g'ri. Bir hafta oldin misol kecha hafta 600-700 edi. Hozir bo'lsa 580-550 bo'lib qoldi dollar. Tushdi, keskin tushdi misol. %20 tushdimi, %30 tushdimi tushdi. O'zbeklarning aksari lirada maosh olishadimi yoki dollardami? Turkiyada ishlaydiganlar, siz biladiganlar orasida masalan. Men biladiganlar misol Samarqanddan bir ikkitalari bor. Ular dollarda olardi, ularning ham xo'jayinlari, patronlari TL'ga chevirib qo'yibdi oyligini. Dollarda oladigan oyligini TL'ga chevirib qo'yibdi. TL deganingiz lira, liraga. Liraga berayotgan ekan oyligini. Misol 200 dollar olganlar 1200 TL olsa, hozir 800-900 TL, 700 TL maosh berayotgan bir haftalik maosh. Ya'ni keskin o'zgarish bu. Ha, keskin o'zgarish. Lekin baribir ishchilar qolib ishlashyapti, to'g'rimi? O'zbekistonga qaytishmayapti. Qolib ishlashyapti. Nima qilib, O'zbekistonga qaytganlar ham bor. Misol, nechtasi qaytyapti, nechtasi qaytmayapti, majbur endi u narsalar bo'lib ketadi, uy joy qilaylik deb majbur sabr qilib ishlaganlar ham bor. Ketayotganlari ham bor, necha mingtasi ketyapti, yuzda nechtasi qanchasi ketyapti insonlar. Shu ketayotganlar aynan shu dollarning qimmatlagani uchun ishlash, pul topish qiyin bo'lgani uchun ketishyaptimi? Ha, pul topish qiyin bo'lgani uchun ketishyapti ko'plari. Masalan, Turkiyada ishlasangiz, u yerdagi yashashingiz uchun xarajatlar qoplasa bo'ladimi va undan ancha foyda qoldirsa bo'ladimi o'zingizga keyin ishlagan pulingizdan? Misol, ishlagan puldan misol oddiy bir inson misol ishlasa 1600 TL oylik ishlaydigan bo'lsa, haftalik misol 500 TL ishlaydigan bo'lsa, u menimcha biror narsa qilib bo'lolmaydi-da. U narsa hozir hamma narsa qimmatlashib ketgan, kartoshka, piyoz hamma narsasi qimmatlashtiribdi. Dollar ko'tarilganiga nisbatan. Ya'ni uyga yuborishga qiynaladi, vatanga uydagilarga yuborishga. Ishlasa misol 100 dollar, 200 dollar yuboryapti. Yuborganlari ham bor ekan. Eshitdim bo'yicha. Misol 500 dollar yuborgani ham bor ekan, dollarda ishlaydiganlar.
Endi menga zarari yo'q-ku, misol dollar ko'tarilib pasayib ketishi menga hozircha hech bilingan yo'q, zarari bo'lgan yo'q. Misol men dollarda O'zbekistondan pul keladi, o'shandan dollar olaman, men o'zimga dollarda olaman-da, endi oyligim dollarga hisoblasa ham bo'ladi. O'sha misol bitta kiyim ustiga uslugamiz qo'yib ishlaymiz. Lekin o'sha dollarni bankdan chiqarib olish qiyin bo'lyapti hozir. Hozir dalmamit 2 kundan beri shunaqa bo'lyapti. Undan oldin hech bunaqa problema joyi yo'q edi. 2 kun oldin shunaqa bo'ldi. Kecha juda problema edi. Bugun oz bankaga bordim. Bankga bittasi 750, bittasi 1200 dollar chiqargan ekan. Kiyim olgan, Spartak oldi. Bankaga bordim, o'chirib turdik. Necha pul kelgan deb, o'zi bankda beruvchilar pul so'rayapti. 2000 yo 1950 dedik. 3000 gacha pul beramiz. 3000 dan ziyodini bir kishiga pul bermaymiz. Boshqa kishiga esa beramiz deyapti. Har bir kishiga 3000 dan beramiz degan hali gaplar bo'ldi bankada ham.